Bad boy and Bad girl. Love story. Birinchi marta ko'rgandim man seni, kirganimda Makroga. O'shanda o'xshatgan edim man seni Tohirisi Zuhroga. Tohiring bo'lish uchun tushdim izingga. Uzr, sen emas sabni. O'shanda jahl qilarding o'zingga, ajratolmay o'ng chapni. Gaplarim sal qo'polroq, o'zim oddiy bir bo'ydoq. Bo'ydoqlikdan qutqar mani, asalgina qizaloq. Qochma, eshitgin mundoq, shoshma, savolim shundoq: bir umrga mumkinmi sani, shirin qizaloq? Yaxshi qiz, agar sir bo'lmasa, bugun nechta ikki oldingiz? Qanaqa ikki? Boringiz, не то adresga tushib qoldingiz. Qanaqa adres? Man avtobus kutyapman остановка da. Sizni ma'lum bir остановка ngiz bormi o'zi bu ko'chada? Erkaklarni uylanmagunicha ma'lum остановка si bo'lmaydi. Qizlarni erga tegmagunicha нормальный понятка si bo'lmaydi. Nima? Man hali yosh qizman, manga er kerak emas. Sizdek qizlarni aslida muzeyga berish kerak o'zi, erga emas. Sigaretingizni sal nariroqda chaking, parovozga o'xshamasdan. Ey, qishda chaksam yomon ham tutiydi, ey, to'xtamasdan. Qishda? Qip-qizil jinni ekansiz, uchiga chiqqan. Nima? Qizil удостоверение li бабник man, jinnini yo'q qo'ygan. Yoqtirib sevsang shuda endi ahvol, a? E, бабник ham sevadimi, qo'ying ey. Бабник ham bittasini sevguncha бабник bo'ladi. Aldamang ey. Man aldayotganimda yolg'on gapirmayman. E, ko'p gapirmang ey. Tug'ilganimda hayajonlanib bir yil gapirolmaganman. Ey, gap qisqasi, telefon nomeringizni to'rtta raqamini bilaman. Bo'lishi mumkin emas, kechagina yangi nomer olganman. Ну давай спорим. Bilsam, bitta savolimga to'g'ri javob berasiz. Xo'p, bo'ladi, agarda bilmasangiz, ketimdan boshqa yurmaysiz. Okey, kelishdi. Xullas, 99 893, qoyilmisiz? Kuchamda, siz kodini aytvoz. Ey, qizi, yutqizdingiz. Yana bitta savol. Qaysi taraf chap, qaysi taraf o'ng? Bu yo o'ng, bu yo chap. Ha? E, bu yo chap, bu yo o'ng. Xayolim o'g'irlabsan, yurak o'g'risi. O'rgatib olding o'zingga. Sotkangni o'g'irlabman, sotka o'g'risi. Qaratib oldim o'zimga. Bergan azoblaring uchun yur zagsga. Uzuk taqi qo'lingga. O'tkazib olib sani man o'z nomimga. Kelin qili uyimga. Gaplarim sal qo'polroq, o'zim oddiy bir bo'ydoq. Bo'ydoqlikdan qutqar mani, asalgina qizaloq. Qochma, eshitgin mundoq, shoshma, savolim shundoq: bir umrga mumkinmi sani, shirin qizaloq? Jon, sizga mani Xudoni o'zi berdi, a? Ha, lekin qaysi aybim uchun? Nima? Hazillashdim.